Baxtiyorjon TV kanaliga xush kelibsiz. Qadrdonlar, kanalimizga подписка, laykni bosib qo'ying. Safarda yurgan aka-ukalarimiz, safarlaringiz bexatar bo'lsin. Bugun 2026-yil 24-may Buxoro mashina bozor narxlari bilan tanishamiz. Navbatdagi Gentra ishlab chiqarilgan yili 2023. 2023-yil. Yurgani 24 ming halol. 24 ming halol. Краска lari qayerda bor? Полный родной. Полный родной egalaridan. Narxi bo'ladigan taqalgani 10,5 deyapmiz, sunnatiga bir narsa o'tib beramiz. 10,5 ming deyaptilar, sunnatiga bir narsa o'tiladi. O'tiladigani 10 200 mi? 10 300 bo'lsa beraveramiz. 10 300 bo'lsa agar beriladi, telefon qilinglar. Telefon raqamingiz? 70lik. 70lik 135 0286. 0286, telefon qilinglar. Tashqi ko'rinishlari. Salon. Mexanika. Чехол полик hammasi bor. Metanlari bor. Bu narxga arziydimi yo'qmi, kommentariyada yozib qoldiringlar, qadrdonlar. Navbatdagi Gentramiz ishlab chiqarilgan yili 2017-yil, yurgani 2 круг. 2 круг, краска lari 5% краска. Qaysi tomonda? Eshikning pastida. Oldi orqada bormi? Oldi orqaga yo'q. Oldi orqasi toza, eshik Eshik pastida. Eshik pastida bor ekan краска si. Narxi bo'ladigan taqalgani 6700 yommiz. Kelishamiz. 6700 deyaptilar. Kelishiladi. Telefon qilasizlar. Telefon raqamingiz? 93lik. 93lik 243 243 1098. 1098. Tashqi ko'rinishlari. Salon, audio sistema, чехол, полик, mexanika. Taksida yurganmi? Yo'q, ish bilan bo'lgan, ish bilan. Orqada Royal Taxi deb yozilgan. Kamroq taksida yurgan. Ishlab chiqarilgan yili Ishlab chiqarilgan yili, akajon, 14. 2014-yil, yurgani 4 qilingan 180 mingta. 180 mingta, краска lari Краска si крыло kapotda bor. Mana shu крыло Ha, ana shu kapotda. Крыло kapot oldingi. Kapotda bor ekan. Metan, propan, Propan 4-поколение. Propan 4-поколение. Narxi Ruxsatlari bor. 9,5 ming, yana kelishtirib beramiz. Telefon raqam 93lik 93lik 477 41 00. 477 41 00, qo'ng'iroq qilasizlar. Tashqi ko'rinishlari. Salon, avtomat коробка, чехол, полик. Gentra izlaganlar uchun ishlab chiqarilgan yili 19. 2019-yil, yurgani Yurgan 87 mingta. 87 mingta, краска lari 4-поколение metan. Краска lari orqa bitta крыло chasida bor. Ana shu. Passajir taraf orqa. Qolgan joy 100% tiniq, родной. Родной bo'ladigan taqalgan narxi 9 ming qilib beramiz. 9 ming. 2 mingdan kreditdan chiqarib beramiz. 2000 dollar pullari bo'lsa, avtokreditdan chiqarib beramiz. Telefon raqamingiz? 93lik 93lik. 138 138 02 00. 02 00, qo'ng'iroq qilasizlar. Jon sog' bo'lsin. Labay. Uzoqdan akajon. Tashqi ko'rinishlari, motor holatlari. Salon, avtomat коробка, чехол, полик, audio sistema. Sizlar bu narxga arziydimi, yo'qmi? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Ishlab chiqarilgan yili 22. 2022-yil, yurgani 55 mingta. 55 mingta. Kraskalari qayerda bu? Родной. Родной, toza. Propan, metan? 4-поколение dan propan qo'yilgan ekan. 4-поколение propan qo'yilgan. Narxi bo'ladigani? Bo'ladigan, реально oladigan odamlar bo'lsa, 10 ming barobarga beramiz. 10 ming barobarga beriladi. Telefon qilasizlar. Telefon raqamingiz? 97lik. 97lik. 309. 309. 56 58. 56 58. Tashqi ko'rinishlarni ko'rsatamiz. Motor holatlari. Salon Pioneer, magnitofon, mexanika, полик, чехол i ham bormi, aka? Чехол. Чехол i yo'q ekan. Lacetti Gentra izlaganlar uchun qo'ng'iroq qilasizlar. Lacetti izlaganlar uchun, ishlab chiqarilgan yili? 2012, akajon. 2012 yil. Ranglari olingan, nima biza qilingan, motori garantiya, kuzovga garantiya, akajon. Yurgani? Yurgani 147 mingta, akajon. Kraskalari? Kraska zangga olingan, aka. Zangga olingan, родной demoqchisiz. Shunday, akajon. Bo'ladigan narxi? Bo'lak narxi 6 ming, akajon. 6000 bo'lsa beriladi. Telefon raqamingiz? 50lik. 50lik. 797. 797. 37 0. Motor holatlari. Salon, чехол, полик, audio sistema, monitor, mexanika. Qo'ng'iroq qilasizlar. Генеральный ham bor. Любой dokument bo'ladi, akajon. Любой dokument bor ekan. Deysizlar, nima deysizlar, hammasi bor, aka. 2009-yil ishlab chiqarilgan Nexia. Yurgani? Ikki круг. Kraskalari toza, родной ekan. Metanda. Narxi 3,5 ming bo'lsa beriladi. Telefon raqamingiz? Telefon raqami 33lik. 33lik. 005. 005. 007. 00 17. 17. Nexia 2 ni ko'rsam agar, qadrdonlar, anavi qo'shiq esimga tushadi. Shiki shiki baba degan qo'shiq. Mana shuni qo'yib yuboramiz. Tashqi ko'rinishlari. Salon, чехол, полик, audio sistema. Qo'ng'iroq qilasizlar, yana kelishiladi. Ishlab chiqarilgan yili Nexia Ravon? 20. 2020 yil. Yurgani? 94 ming. 94 ming. Kraskalari? Eshikka bor. Ko'cha, past. Mana shu eshik pastida ozgina пятно chasi bor ekan. Mana shu pastchasiga ozgina пятно chasi bor ekan. Narxi bo'ladigan taqalgani? 7,5. 7,5 ming. Avtomat. Avtomat коробка, metan, propan? Metan. Metanda. Telefon raqamingiz? 94lik. 94lik. 009. 009. 04 75. 04 75. Tashqi ko'rinishlarni ko'ramiz. Motor holatlari Klapan qilinmagan. Klapan qilinmagan. Salon avtomat, monitor, chexoli ham bormi? Chexol polik bor. Telefon qilasizlar, kelishlar. Navbatdagi mashinamiz Gentra, ishlab chiqarilgan yili 23. 2023-yil, yurgani 28 mingta. 28 mingta. Metani bor, to'rtta yangi baloni bor. Kraskalari 100% toza. Toza, родной. Narxi bo'ladigan 12 ming, yana tushib beramiz. 12 ming, yana tushiriladi. Telefon qilasizlar. Telefon raqamingiz? 91li 91 li 977 977 71 13. 71 13. Tashqi ko'rinishlari Qora. Qora rangda. Benzinda bu? Metan. Metan. Salon, audio sistema, avtomat korobka, polik, chexol ham bormi? Bor. Chexoli ham bor. Beramiz uyda. Qo'ng'iroq qilasizlar. Bu nimasini berdingizda? Aytganingizda 4000 dan 3000 olgandim sizdan. To'g'rimi qanday? Yo'q, qo'ygandim sizlarni. Yo'q. Qo'ng'iroq qilasizlar. Toza, родной dan izlaganlar uchun qora Gentra, narxi yana kelishiladi. Nexia Ravon, ishlab chiqarilgan yili 20. 2020-yil, yurgani 78 ming. 78 ming. Kraskalari? Kraskasi toza, мягкий balon, metan 4-поколение. Kraskasi toza. Narxi bo'ladigan Narxi bo'ladigani Tushib beramiz, aka. 8,5, tushib beriladi. 8 ga ham berasiz. 8ga beramiz. 100, 200 tushib beramiz, 300 qilamiz. 200 tushiladi. Telefon qilasizlar. Telefon raqamingiz? 91lik. 99lik 99lik 710 08. 710 700 ha, 700 10 08. 1008. Propanda. Metan. Metanda. Motor holatlari salon, audio sistema, avtomat korobka, polik, chexoli ham bormi? Chexollari ham bor. Ochayim. Metanlari bor, tayyor holatda. Narxini yana kelishiladi. Damas 2025 yil ishlab chiqarilgan. 26 mi? 2026 yil. Yurgani 10 ming. 10 ming. Kraskasi toza, родной. 10 ming emas-ku, ban. Aka. 10 ming emas, 100 ta dey. Aka, 10 ming yuribdi. 10 ming yuribdi. 10 ming yurgan ekan, haqiqat ekan. Kraskasi toza, родной demak. Родной. Metan, шумка, izolyatsiya, pul 909 qo'ygan. Hamma наворот lari qilingan, narxi naqdga bo'ladigani 105 qilib beramiz. 105 million so'm. Telefon qilasizlar. Telefon raqamingiz? 91lik 91lik 440 440 50 63. 50 63. Qo'ng'iroq qilasizlar. Bering. 90lik 90lik 298 298 46. 4 6. Tashqi ko'rinishlari salon yaxshi holatda, akkuratно saqlangan. Telefon qilasizlar. Aka, yaxshimisiz? Ishlab chiqarilgan yili 24. 2024 yil, yurgani 5300 ta. 5300 ta yurgan. Kraskasi Kraskasi toza. Toza, родной. Bo'ladigan narxi? Biladigani 7 deyapmiz, kelishtirib beramiz. 7 deyilyapti, kelishib beriladi. Telefon qilasizlar. Telefon raqamingiz? 91lik 91lik 400 400 80 37. 80 37. Tashqi ko'rinishlari, metani bor a? Metani bor. Qo'lni qiling. Salon holatlari, чехол poliklari bor. Telefon qilasizlar, yana kelishiladi. Ishlab chiqarilgan yili? 22, aka. 2022 yil. Yurgani? 57 ta halol. 57 ta halol. Bitta baloni yangi. To'rtta. Akkumulyatori yangi. Kuzovni tekshirtirib oladilar, 100% garantiya kuzovga. Shumka qilingan. Краска ni tekshirib. Краска yo'q, ha, tekshirib oladilar. Ha, tekshirib olasizlar. Shumka qilingan. Bo'ladigan taqalgan narx? 5000 so'm taqalgan. 5000 so'm taqalgani. Telefon qilasizlar. Telefon raqamingiz? 90lik. 90lik. 412. 412. 22. 22. 52. 52. 5000 dollarda. Yo'q, man dollar yozib qo'yaman u yerda. Salon holatlari. Nechaga bunaqa? 2020 yil nechi dedingiz? 2022.